Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 8-7 mart 2019 yil, ona vatanimiz O'zbekistonda payshanba kuni boshlandi. Hozir ertalab soat 10 bo'ldi O'zbekistonda. Biz yashab turgan Kanadaning Toronto shahrida esa qahraton qish atrof oppoq qorga burkangan. Hozir tungi soat robbarosa 12 bo'ldi. Yarim tun. Biz esa siz bilan muloqot qilishimiz kerak. Nima uchun? O'zbekistonda ajoyib voqealar boshlandi. Yaxshi va yangi o'zgarishlar boshlandi. Nihoyat mening soham bo'lmuş matbuot, adabiyot, san'at, ma'naviyat sekin asta jonlana boshladi. Qo'liga kishan solingan davlat xavfsizlik xizmatining yer to'laga tushirilgan bir guruh mulozimlari Shavkat Mirziyoyev rahbarlik qilgan mamlakatda, rahbarlik qilib kelayotgan mamlakatda ko'p narsalarni o'z qo'llarida ushlab taqiq va tazyiqlar o'tkazib kelayotgani mana endi ma'lum bo'ldi. Ular hibsga kirarkan matbuot, jamiyat sekin asta ochila boshlandi. Buni hammangiz ko'rib bilib turibsiz. Aziz do'stlar, birinchidan hozir Ismat Xushevni bu dasturini siz Facebookdan ko'ryapsizmi, YouTube'dan ko'ryapsizmi va qanday ko'ryapsiz? Hozir mana menga muxlislar uchib qolyapti, to'xtab qolyapti deyishadi. Bloklar olindimi? Abduqodir aka Sattorov Andijondan. Siz qanday ko'ryapsiz? Abror Mavlonov Toshkent shahridan. Abubakir Xudoyqulov Ohangaron. Tohirjon Shermatov Krasnoyarsk. Otabek Toshev Norvegiya Oslo. Moskvadagi singillarimiz, muxlisa singillarimiz, ukalarimiz, boshqa qadrdonlarimiz, ularning hammasini ismi sharifini aytsam dastur tugaydi. Meni qanday ko'ryapsizlar? Aytishim kerak, keyingi paytlarda Ismat Xushev tele dasturlari odamlarda ancha qiziqish uyg'otayapti. Kimdir menga mehr va muhabbat qo'ymoqda, kimdir g'azab va nafratda yonmoqda. Bu tabiiy hol. Bu dunyoda hammaga birdek yoqishni iloji yo'q. Ming istasang ham, mabodo hammaga yoqsang, sen bir tinga qimmat odam bo'lasan. Hammaga yoqqan odam yaxshi odam bo'lmaydi. Kimgadir yoqishing kerak, kimgadir yoqmasliging kerak. Kimdir seni sevishi kerak, yaxshi ko'rish kerak, kimdir sendan nafratlanishi kerak. Hayot shu. Shuning uchun har qalay meni yaxshi ko'radigan, meni hurmat qiladigan muxlislarim soni oshib borayotganligini men ko'rib bilib turibman. Shuning uchun ham bugun Facebookdagi Ismat Xushev sahifasiga kelayotgan savollarni ancha munchasini o'qiymiz, keyin po-moyimi bu dasturda ulgurmaymiz. Keyingi, bundan keyingi 3-chi dasturda biz YouTube'dagi telekanalga kelayotgan savollarga alohida javob beramiz. Mening hayotimda ham sekin asta ijobiy o'zgarishlar nihoyat sodir bo'lmoqda. Uzoq yillik kutishlar,
orziqib kutishlar sekin asta ijobat bo'lmoqda. O'zbekiston axborot agentligida Abdusaid Kuchimovning mehru muhabbati va jasorati bois Ismat Xushov asarlari sekin asta chop etila boshlandi. Adabiyot gazetasida Shoh va Shayx to'qnashuvi qanday ro'y berdi nomli muftiy hazratlarining siyosiy portretiga Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining siyosiy portretiga sharh berilgan kitobimdagi bob adabiyot gazetasida e'lon qilinib ancha yaxshi ma'nodagi shov-shuvlarga ega bo'lgan edi. Undan keyin adabiyot gazetasi Karim Bahriyevning siyosiy portretiga sharh nomli navbatdagi siyosiy xotiralar kitobidan bobni e'lon qildi. Urgutlik yolg'iz bo'ri. Mana bugun esa O'zbekiston axborot agentligi Ismat Xushovning kuni kecha dunyo o'zbeklarida e'lon qilingan Gulnora Karimova nega yana qamaldi nomli maqolasini e'lon qildi. Bu maqolani Daryo O'z va yana boshqa bir talay rasmiy Toshkent shahrida faoliyat olib borayotgan nashrlar sekin asta ko'chirib bosa boshladi. Sharof Ubaydullayev mening adabiyot gazetasida e'lon qilingan Shoh va Shayx bilan to'qnashuvi qanday ro'y bergan edi nomli bobimni e'lon qilganda u kishi bir oq yo'l bir yo'llanma yozib bergan ekanlar adabiyot gazetasida. Uni nomi Ismat Xushovning qaytishi deb nomlanadi. Demak, Ismat Xushovning hozircha O'zbekistonga ijodiy qaytishi davom etyapti. Bu albatta yaxshi va yorug' kunlar kelayotganidan Ismat Xushovning ijodining o'zbek matbuotiga qaytayotgani bu biz uchun juda katta gap va men uchun juda katta quvonchli voqea. Bularning hammasi O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev rahbarligida olib borilayotgan inqilobiy o'zgarishlarning nihoyat sekin asta natija bera boshlaganidan dalolat beradi. Agar davlat xavfsizlik xizmatining bir guruh mulozimlari hibsga olinmaganda, qo'llariga kishan taqilmaganda bu yangiliklarning bo'lishi mumkin emas edi. Ana shuni esdan chiqarmasligimiz kerak. Demak, Facebookdagi Ismat Xushovning sahifasiga murojaat qilamiz. Aziz do'stlar, biz hozirgina demak bu dasturga qadar men yarim soat 20 minut iloji bo'lmadi. Ismat Xushov bilan 30 minut degan rukun ostida Ibrohim Haqqulov haqiqatlariga qarshi o'zimning haqiqatlarim haqida men gapirdim. Aytishim kerak, hozir tushuntirishim kerak. Bu dasturning ostida juda ko'p muxlislarim o'z fikrlarini qoldirishyapti. Ibrohim Haqqulovni yakkayu yagona adolat posboni to'g'ri gapni gapiradigan Ahmad To'ron yozibdilar. Men shunday aligimanki, men birovni tanqid qilsam, siz agar u odamni yaxshilasangiz, marhamat, mana Ahmad To'ronni hozir dasturimni tugatib, dunyo o'zbeklarini pochtasiga qarasam, Ibrohim Haqqul yakkayu yagona mana shu haqiqatni aytuvchi halol va pok odam degan maqolasini yuboribdi. Mana shu yerda e'lon qildim surati bilan Ibrohim Haqqulni. Demoqchimanki, mana shunday bo'lish kerak. Jamiyatda, o'zbek matbuotida ham bir odamni tanqid qildingizmi, uni shu bilan urib yubormaslik kerak. U kechagi 27 yillik davrda shunaqa edi. Men o'zim tanqid qildim, o'zimni fikrlarimni aytdim. Lekin u kishini adolat haqida, haqiqat haqidagi asosiy gaplarini avval o'qib berdim. 7 ta tezis epigraf qilib olgan edim. Menga yoqmagani o'zimning fikrlarim. Abdulla Oripov haqidagi fikrlar yoqmadi.
va yana boshqa bir ikkita gaplar. Ular haqida hozir yana tushuntirish berib o'tirmayman. Bu dasturdan oldingi dasturni ko'rsangiz, bemalol fikrlarimni eshitasiz. Menga yana yoqmagani Mirziyoyev davrida shu gaplarni gapirish imkoni tug'ilgan ekan, nima uchundir biz bu prezident olib borayotgan siyosat haqida bir og'iz gapirmay o'tib ketsak, bu qiziq bo'ladi. Unaqada biz qadriga yetmaymiz bu kunlarni. Shu uchun men o'z fikrlarimni aytdim. Agar siz qo'shilmasangiz, yozing, biz ularni ham e'lon qilamiz. Jamiyatda, o'zbek jamiyatida mana shunaqangi muloqotlar, bahs maydonlari yuzaga kelish kerak. Ismat Qushov bir fikrda aytish kerak, o'quvchilari agar yoqmasa, odob bilan Ismat aka, mana bu fikringiz noto'g'ri deb aytish kerak. Bu normal, jamiyat shunda rivojlanadi. Shuning uchun Ismat Qushov Ibrohim Haqqulovga qarshi ekan yoki Ibrohim Haqqulovni noto'g'ri tushunibdi deb o'ylamaslik kerak. Yaxshilab meni so'zlarimni eshiting, Ibrohim Haqqulovni nutqini eshiting. Umuman yana bir marta aytay, Ibrohim Haqqulovning kun o'zidagi bu nutqi bugungi jamiyat uchun juda katta gap. Bu gapni hamma ham ayta olmaydi. Ahmad To'ran to'g'ri aytgan. Shu uchun men o'z fikrimni aytdim, siz ham o'z fikringizni aytasiz. Ibrohim Haqqulovni men hurmat qilaman. Yaxshi odam, kamtar odam. 27 yil u kishi ham to'g'risini aytish kerak, ko'chada yurdi. Bu ham odamni ancha ruhiyatiga ta'sir qiladi, fikrlarini ancha shakllantiradi. Buni ham to'g'ri tushunish kerak. Demak, xo'p. Garri Rahimyan nomli juda yaxshi bir ishlayotgan, yaxshi bir muxlis topa olganmiz. Juda faqat ismi noto'g'ri, lekin o'zining fikrlari ancha salmoqli, aqlli. Men nimadan xursand bo'laman? Meni dasturim atrofida o'zbekistonlik xorijga sochilib ketgan yoki O'zbekistonda yashayotgan bir guruh hur fikrli odamlar jamlanyapti. Ularni o'zbek jamiyati qabul qilmagan, istalmagan shaxs bo'lib qolganmiz hammamiz. Lekin meni dasturlarim ostida yozilgan fikrlarni o'qisangiz, o'zbek xalqi juda aqlli, oddiy odamlarda juda gap ko'p. Mana meni dasturlarimni o'qib eshitayotgan odamlar izoh yozayotganlarni, bu juda katta gap. Men keyin oxirida 5 minut qolganda o'z o'quvchilarimga yana bir murojaat yoki iltimos bilan chiqamanki, ko'proq izoh qoldiring. Jamiyatni biz agar qo'lga kiritmoqchi bo'lsak, jamiyatda o'z mavqeyimizni egallamoqchi bo'lsak, masalan men O'zbekistonga men yoshirmayman. O'zbek jamiyatida hamma menday ochiq oydin gapiradigan bo'lish kerak. Agar men O'zbekistonga borsam, prezident menga ma'lum bir uchastkani bersa, mana shu ishni qiling Ismanjon desa, men mana shu dunyo o'zbeklari va mana shu teledasturimda menga izoh yozib yurgan, menga muxlislik bildirgan hamma odamga men ish bilan ta'minlayman. Hamma odamni o'z o'rniga, aqliga qarab men jamiyatda o'rnini topishiga yordam qilaman. Shu yodingizdan chiqmasin. Shu uchun dasturlarim ostiga ko'proq fikr qoldiring. Mana men nima YouTube'dagi telekanalga obuna bo'linglar dedim. 3000 edi. 3925 ta bo'ldi. Qarang, bir hafta 10 kunda 1000 ta odam obuna bo'lyapti. Biz hali 10 minglik marrani egallaymiz. Juda ko'p odamlar Ismat Qushov dasturlarini ko'rib, bahs va munozaralarga kirishyapti. O'zaro kirishyapti. Shu uchun mana meni ko'rib, shirin bir tabassum qilib bir qizgina ko'nglida ming bir haligi fikrlarga borib, meni haqimda albatta ko'proq yaxshi fikrlarga borib ma'yus nigohlarini boqib ajib xayollar og'ushida, sehrli his tuyg'ular og'ushida o'tirarkan yoki meni ko'rib menga mehr bilan boqarkan muxlis ukalarim, lekin nega bu mehr va muhabbat tuyg'ularini shunday kompyuterda olib yozib qoldirish mumkin emas? Men nima uchun buni aytayapman? Bizda har bir dasturimiz, Ismat Qushovning har bir aytilayotgan gapi O'zbekistonda oddiy odamlar dohil oliy rahbariyatda ko'rilyapti, muhokama qilinyapti. Ana shu dasturlar ostidagi gap-so'zlar oliy rahbariyatning e'tiborini tortadi. Ular Ismat Qushov jamiyatda o'z muxlislari davrasida jurnalist sifatida
qanday mavqega ega ekanligini mana shu izohlardan, sizlarning munosabatingizdan, mening teledasturni ko'rayotgan odamlar soni va geografiyasidan ko'rib turishibdi. Shuning uchun ham mening dasturlarim juda ko'p temir to'siqlarni yorib kirib boryapti oliy saroylarga. Endi tushundingizmi meni? Nima uchun kerak? Siz meni ko'rganda shirin bir tabassum bilan men she'r o'qigan hayajonli damlarda meni yaxshi ko'rishingiz mumkin, lekin men g'azab bilan gapirgan paytlarda mendan nafratlanishingiz mumkin. Qat'iy nazar yozing, ikki og'iz fikringizni qoldiring. Mana men Ibrohim Haqqulov haqida gapirdim. Yozing. To'g'rimi, noto'g'rimi? Ayting fikringizni. Ibrohim Haqqulovning suhbatini eshiting avval. Meni tutishim o'zimni, turishim, gap so'zlarim sizga qanday ta'sir qilyapti? Chunki men o'z chiqishim bilan, o'z qaddi-qomatim, kiyinishlarim, tashqi ko'rinishim bilan, madaniyatim, gapirish madaniyatim, o'zimni tutish odobi, so'z aytish san'ati va madaniyati bilan men sizlarga u yoki bu ma'noda saboq beryapman, o'rnak bo'lyapman. Saboq berishga, o'rnak bo'lishga arzimanmi yoki menda ham ba'zi bir kamchiliklar bo'lishi mumkin? Yozing demoqchiman sizga. Munosabat bildiring, befarq qolmang, iltimos sizdan. Nima uchun bu gaplarni aytyapman? Bugun Shavkat Mirziyoyevga o'z nutqi bilan qog'ozga qaramay nutq irod etish san'ati bilan odamlarni o'z ortidan ergashtirib ketadigan yosh avlod kerak. Siyosatni, iqtisodni, jamiyatni va unda bo'layotgan voqea hodisalarni to'g'ri idrok eta biladigan, yaxshi fikrlaydigan va eng muhimi odamlarni o'z ortidan ergashtirib keta oladigan odamlar kerak. Mana men Ibrohim Haqqulovni tanqid qildim, lekin mana shu gaplarni, xuddi shunga o'xshagan gapni Ibrohim Haqqulov ham aytdi, men xursand bo'ldim. Jamiyatdagi u yoki bu shaxsni, ijodkorni, siyosatchini jamiyatda gapirishga haqqi borligini, o'z ortidan odamlarni ergashtirib keta olishi mumkinligini siz bildirishingiz mumkin. Izohlar bilan, munosabatlar bilan, mehr va muhabbat, qahr va nafrat bilan munosabat bildiring, iltimos sizdan. Garri Rahimyan haqida shuncha gapirdik mana. Men xursandman. Amerika Chicago'da zo'r ishlayapti, YouTube va Facebook. Ayni Amerika Chicago'da Facebook zo'r ishlamay qanaqa bo'ladi do'stim? Garri Rahimyan soddasiz. Bu Qashqadaryoda chiroqchilarda qanaqa ishlayapti deb so'rayapman. Qoraqalpoqda O'zbekistonliklardan so'rayapman. Chicago'da Amerikada dunyoning eng rivojlangan ajoyib go'shalarida tura olib sizning gaplaringiz ajoyib bo'ldi. Lekin men baribir Garri Rahimyan ukamga o'z mehrimni, meni himoya qilib, ba'zi bir muttahamlardan, ba'zi bir og'zidan ona suti ketmagan birovlarda haligi ig'vosi, qutquvisi bilan bizga tashlanib qolayotgan shaytonchalar bor, saplakchalar. Shularga qarshi bir nima qilgan ekan bu ukamiz. Men juda minnatdor bo'ldim. Ha, biz bilan olishadigan odamlar ular juda ko'p bu dunyoda. Tepadagi saroydagilar yoqtirmaydi albatta. Haq gapni odamlar to'g'ri gapda aytsa. Uchun Angrinda Nosirov Abdu Nodir yozyaptilar. Angrinda yaxshi deb rahmat. Komiljon Qayrullayev salom aka. Rustam Jo'rayev rahmat Ismat aka. Rahmat sizlarga ham do'stlarim. Lidiya Reznikova naконец-то с днём дружбы Исмат и Лидия деген ваша команда Facebook-и деген бир ажоиб нарсаны суратларды чыгарады бу Facebook. Рахмат. Демак, азиз достор, мана энди ҳозирги дастурларимизга ёзаётган
izohlarni o'qib berdim. Hoji Akbar Hasan Yuldosh bilan ko'rishyapti. Demak, Rustam Jurayev, Furqat Anvarjonovich Isroilov Toshkent shahrida zo'r ishlayapti ekan. Ana bu gap yaxshi. Toshkent shahrida nihoyat yaxshi ishlayapti. Mana ko'ryapsizmi? Podvalga tiqishimiz kerak. Prezident siyosatiga xiyonat qilgan muttahamlar davlat xavfsizlik idorasini rahbarlari podvalga ularni aytganlarini bajargan, ularni qo'shqo'llab himoya qilgan, ularga ta'zim qilgan oliy rahbariyat prezident siyosatiga dog' tushirgan bo'lsa, podvalga. Bitta muttaham yozibdi menga. Ey iprisqi, Xayriddin Zelimxonlar emas, sen podvalga deb 3 marta yozibdi. Nimaga unday qilgan u? Meni mana shu gapirib turib podvalga deganlarimda oyoqlari qaltirayapti ularni. Tizzalari qaltirayapti. Chunki ular bugun bo'lmasa ertaga podvalga tushiriladi. Bugun bosh prokuraturadan podvalga tushirildi 3-4-tasi. Biz ularning ism-shariflarini hozir aniqlayapmiz, keyin aytamiz sizga. O'zbekistonda hayot-mamot jangi ketayotgan ekan. Yuz xotirchilikka borish mumkin emas. Kimnidir qamash kerak, kimnidir davlat va hokimiyatdan uzoqlashtirish kerak. Iloji yo'q. Siyosat davlatchiligini qilish kerak. Prezident o'z siyosatini emin erkin olib borish kerak. Hamma unga quloq solish kerak. Chunki xalq sayladi. Va hozircha prezident bizning nazarimizda juda adolatli, juda to'g'ri, juda sharafli va muqaddas vazifalarni bajarmoqda. Bu vazifalarning eng muhimi o'zbek xalqini qaddini ko'taryapti. O'zbek xalqini huquqini qo'liga tutqazyapti. Uni odam ekanligini konsekvensiyasi aytib rahbarlardan talab qilyapti. Bu xalq bilan to'g'ri muomala qildi. Bo'lmasa men seni ishdan olaman deyapti Mirziyoyev. Nimaga biz uni himoya qilmasligimiz kerak? Podvalga tushish kerak. Bu siyosatga qarshi borganlar. Hasan Yuldoshov, salom Ismat aka. U inson hali ham uxlab yotibdi. U kishi sizning dasturingizni ko'rmagan. Abduqodir Sattorov, assalomu alaykum Ismatjon. Bizlarda hozir eshittirishingiz boshlandi. Yopensiz ko'rib turibmiz. Ijodingizga baraka, o'zingizga kuch-quvvat tilayman. Hasan Yuldoshov, qaysi chistoda bo'lgan ekan, bir eshitib ko'raylikchi. Abror Mavlonov, rahmat ustoz. Hasan Yuldoshov, u kishi nima o'qiganini farqiga boradimikan? Ahmedov Karim, Gari Rahiman, salom Ismat aka. Gulnora Karimovaning murjlarini davlat qo'liga o'tkazib bo'larmikan? Hammasi davlatning qo'lida, ukajon. Albatta. Gulnora Karimova haqida juda ko'p savollar kelgan. Men ularga bir alohida 20 minutlik dasturda javob beraman. Shu uchun hozir to'xtab o'tirmaymiz. Gari Rahimyan, hamma olimlarimiz shunday fikrlashganlarida boshqacha tuzum bo'lar edi O'zbekistonda. Gari Rahimyan Ibrohim Haqqulov haqida aytayapti. To'g'ri fikr, Gari Rahimyanning fikri. Ibrohim Haqqulov haqida fikrlaganda hamma O'zbekistonda allaqachon yaxshi tuzum bo'lar edi. Men bu gapga qo'shilaman. Men hurmat qilaman olimimizni, lekin nima uchun men ranjiganimni o'sha boyagi dasturda aytdim, uni ko'rib olasizlar. Umuman Ibrohim Haqqulovga o'xshagan odamlarda suhbatlar bo'lish kerak, hammasi yaxshi, faqat ikkita uchta momentlar, nuanslar esdan chiqdi. Kim tufayli bu gaplarni aytishga erishdik? Prezident tufayli. Uni bir og'iz bu siyosatni bir og'iz bahosini berish kerak edi. Karimov bilan bu tuzum bilan taqqoslash kerak edi. 27 yil Ibrohim Haqqulovni birov chiq televizorga chiqarmadi. Bugun Mirziyoyev davriga kelib o'kish televizorga chiqyapti. Bu davrni qadriga yetish haqida o'kishi gapirish kerak edi. Va boshqa mulohazalarim shu yerda aytilgan.
Xo'p. Yana Ibrohim Haqqulovning bu chiqqanliklari uchun Mirziyoyevga katta rahmat. Mana Garri Rahim ham haqiqiy ana adolatda aytdi. Bu gapingizga men 100% qo'shilaman. Lekin shuni o'zlari gapirganida boya nutqida. Shuncha tanqid gapiryapman, yana qo'rqmanglar. Jamiyat shunaqa qopdi deb. Yo'q, mana o'zgaryapti. Mana men gapiryapman. Bu prezidentimizni siyosati endi buni qadriga yetaylik deb aytganida men ehtimol qo'l ko'targan bo'lardim. U kishi joni achiganidan gapirayotgan ko'rinib turibdi. Garri Rahmi yozadi. U kishi buni alam bilan aytdilar. U kishiga ham oson bo'lmadi. Men hamma fikrlarga qo'shilaman ukajon. Jamol Allabirganov, assalomu alaykum Ismat aka. Xo'p, salom berdingiz. Bo'ldimi? Savol qani? Furqat Anvarjonovich, Isroilov, Ismat aka, dunyo o'zbeklar orasidan eng aziz va mo'tabar ayollarimizni kirib kelayotgan bayram munosabati bilan tabriklamadiz. A, ukajon, ayollarni tabriklamaslik mumkinmi? Ayollarga mehr bildirmay yashash mumkinmi? Ayollarga yaxshi gapirmay bir daqiqa ham yasholmaysiz. Ularga mehr bildirmay yashagan umrining mazmuni yo'q. Biz maxsus dasturlar tayyorlaymiz. Bugun 7 mart dasturlari. Hali biz yana chiqamiz, 8 mart kuni chiqamiz, 7 mart oqshomlarda chiqamiz. Bugun mana Kursiya Esonova O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'atkorni taniqli o'zbek san'atkori, juda ko'plarning suyukli san'atkori Kursiya Esonovaning Xorazm siygohi bilan bejiz boshlamadik, ukajon. Hammasi oldinda, sokin suhbatga g'arq yotoqxonalar, oshiqlar esnashib kezar bog'larda hojati qolmagan rashk qilmoqning ham, deydi Usmon Azimov. Hammasi joyida bo'ladi. Hali biz xotin qizlarimizni tabriklamay qayoqqa boramiz, ukajon? Garri Rahmi yozadilar. Eshittirishingizni oxirigacha tingladim. Demak, men o'zbekcha gapira olganim bilan kunuzda chiqqan material mohiyatiga tushunmabman. Lekin o'z fikrini aytgan insonga o'ta bosim bilan qaytarilsa, odamlar gapirishdan qo'rqib, to'g'rimi, noto'g'rimi birovning gapini ma'qullashga o'tib ketib fikrlashlarini unutishmaydimi? Ya, unday bo'lmaydi, ukajon. Xavotir olmang, hammasi joyiga tushadi. Fikr bildirishga o'rganishimiz kerak. Tak. Demak, nima, men aytdim O'zbekiston axborot agentligida Ismat Xushovni kecha dunyo o'zbeklarida e'lon qilingan Gulnora Karimova nega qamaldi nomli maqolamiz e'lon qilingan edi. Gulzamon Akbar, Nadejda Krupskaya bizga shuni o'zbek gazetalar ko'chirib bosayotgani haqida xabarlarda Facebookda va boshqa joylarda silkalarni yuborgan. Gulzamon Akbar yozadi o'sha meni maqolam haqida. Dahshat, rostdan ham odamlar Jizzaxda yangi shahar barpo etish taklifi uchun shuncha malomat qilayotgandi. O'zga yurtlardagi o'zbekning uylari bo'lishi kerak aslida. Bu shohona saroylar, qaroqchilar o'z yurtida shunday muhtasham binolar qurishsa bo'lmasmidi, deb yozadi. Bashorat Eshova opamiz unga nisbatan naqd akulaning o'zi ekan, endigi navbat Lolagami? Unda ham Gulnoradan ko'proq pul bo'lsa kerak, deb yozadilar. Demak, munosabat bildirishyapti. Mirza Anvar Abdulla Hamid, siz Mirziyoyevning islohotlarining yaxshi katalizatori bo'lib qoldingiz. Bu katta yutuq. Mirza Anvar akaning gapi men uchun katta yutuq. Chunki men u kishini juda bir og'ir, bosiq, donishmand odam deb bilaman. Mirza Anvar Hamidovni, u kishining gapi men uchun juda katta gap. Rahmat, Mirza Anvar aka. Ismat aka, O'zbekiston Lukoilga 5 milliard kubometr gaz sotib 600 million dollar qarz bo'lishi ortida katta atkatlar yotganga o'xshamayaptimi fikringiz? Men bu masala bilan shug'ullanishim kerak, Mirza Anvar aka. Keyin bir fikr aytishim mumkin.
Lekin savolingiz o'rinli aka. Buni mutaxassislar, kerakli idoralar o'rganib ko'rish kerak. Asadbek Hamzayev, Ismat aka har qanday sog'lom fikrlarga xoh ijobiy, xoh salbiy javob beradi. Demokrat jurnalist. Rahmat Asadbek. Mirza Anvar Abdullayev. Так. Demak, Rustam Ikromov, faqat assalomu alaykum deysiz. Rustamjon, siz Xalq demokratik partiyasida juda katta lavozimlarda ishlagansiz. Fikr bildiring. Fikrsizlik bizni 27 yillik tanazzulga olib keldi. Fikr bildiring. Menga qanday to'lib toshib yozsangiz, dasturlar ostiga fikr yozib qoldiring. Assalomu alaykum bilan chiqib ketmang efirdan. Do'stim, fikrsizlik bu juda katta fojia. Ibrohim Haqqulov ham boya fikrsizlik haqida gapirdi. O'rmonali Urinov degan bir muxlisimiz yozadilar. Hurmatli vatandoshlar, Ismat Xushov o'zining jo'shqin teleko'rsatuvlari bilan prezident islohotlarini amalga oshirilishida jonbozlik qilayotgan jurnalistlardan biri ekanligini namoyon qilyapti. Hurmatli prezidentimiz biz xalqni xohishiga quloq solishimiz kerak deb doim o'z nutqlarida takrorlab keladilar. Kelinglar, hamma ijtimoiy tarmoqlarda Ismat Xushov teledasturi O'zbekiston televideniyasi ko'rsatuvlari orqali namoyish qilinishini mutasaddi tashkilotlarga taklif qilaylik. Rahmat, O'rmonali O'rinov. Katta rahmat do'stim. Biroz sabr qilib turaylik. Agar kerak bo'lsa, men o'zim murojaat qilaman sizlarga. Keyin qo'llab-quvvatlasizlar. Hozircha hammasi yaxshi. Hammasi joyida. Hozircha meni tinglab turing, iltimos. Gari Rahimyan, Komil Allamjonov bir o'zi hech nima qila olmaydi. Ma'ruzalari quruq gap bo'lib qoladi. Qachonki boshqa vazirlar ham o'zgartirilsa, atrofimdagi zuluklar Ismat Xushov, Bobojonovlarga o'xshagan millat fidoilariga almashtirilsa, o'shandagina albatta o'zgaradi O'zbekiston. Gari Rahimyanga yana bir marta rahmat aytaman. Komil Allamjonovni bir o'zi bo'lsa albatta qiyin bo'ladi, lekin hozircha O'zbekistondan kelayotgan gaplar Komil Allamjonov chin ma'noda kirishganini, u o'zi qalban yangiliklar tarafida ekani, uni qo'l oyog'ini ana u qibisdagilar bog'lab turganini mahalli yana keyinroq yana bir ko'rsatuvda aytaman. Bu yigitdan juda ko'p narsalar men shaxsan kuta boshladim. Karim Bahriyevni gapi, u umuman biroq haqida baho berganda o'ylab gapiradi Karim. Karim Bahriyevni ko'chada yurgan odamni Komiljon taklif qilib, ekspertlar sayaligisiga a'zo qilyapti. Men uchun bu katta gap. Va o'zi qilayotgan ishlar faqat Karimjonni a'zo qilish emas, matbuotni jonlantirish bo'yicha nima qadamlar qo'yayapti ekan. Muhim va kerakli qadamlar. Og'zaki gap bilan emas, ish bilan ko'rsatyapti ekan. Bu juda katta gap, do'stim. Prezident demak Shavkat Mirziyoyev bejiz bu yigitni tanlab, uni hozirgi statusini prezident devoni darajasiga ko'targan, ministr darajasiga ko'targan va o'zini ham prezident devonini mulozimi deb bilish kerak hozir. Navoiy 30da butun ijodkorlar, nashriyotlar bor edi. Hammasi tijorat firmalariga joyini berib qochib ketdi, pul yo'q. Hammasini haydab tijoriy aligiladi. Nashriyotlarni qaytaryapti ekan. Kuni kecha G'afur G'ulom nashriyoti qaytib ketdi. Ming rahmat Komil Allamjonovga. Karvon saroy edi. Hozir kirib chiqishlarni tartibga keltirib, haqiqiy ijodkorlar uyiga aylantiryapti Navoiy 30da. Menga bitta savol, bitta emas, 7tami 8ta savol keldi. Kechagina Komil Allamjonovni yer bilan bitta qilib aliga qiluvdiz. Mamadali Mahmudovlarni qabul qilmaganiga bugun o'zgarib qoldingiz dedi. Hayot shunaqa, o'zgaraveramiz. A biz bilmadik-ku, Komil Allamjonov mana bu yer to'lada podvalda yotgan davlat xavfsizlik xizmati mulozimlarining nimasiga uchraganini. Bular prezident ishongan odamlarni yomonotlik qilish bilan shug'ullangan bular. Men hali alohida bu faktlarni oshkor qilaman. Komil Allamjonov faqat rus tilida menda chiqqan maqolani davlat xavfsizlik xizmati menga yuborgan.
Ko'ryapsizmi? Prezidentni eng ishongan odamidan kelgan uchun men e'lon qilganman. Lekin bular endi bilsam, prezident tanlagan kadrlarni mana shunday qilib yomonotlik qilib ishlagani qo'ymay, mana sabotaj va shantaj sizga. Buni anglagandan keyin men Komil Allamjonov yaqasidan olib o'tirsam, qanaqa bo'ladi? Odam o'z xatolarini ham tan ola bilish kerak va uni dadil aytish kerak mana bu ekrandan turib. Normalmi bu hayot bu? Mana Komil Allamjonov kecha o'qib berdim. Bittasiga yozibdi, xato qilish mumkin. Miltillab yonayotgan nimani o'chirmaylik gulxanni. Bu yigitga yordam qilaylik deb yigitga aytayapti. Haligi 100 ta dunyoning eng zo'r kitoblarini o'zbekchalashtiradigan bir ajoyib savoblishga qo'l urgan yigitga yozayapti bu kishi. Birikta muttahamlar uni asabini buzgan ekan, xato qilgan bo'lsangiz, uni tuzatishimiz mumkin. Lekin qo'lni siltab ketmang. Bu savobli ishdi. Men nima yordam kerak sizdan deb bu katta gap bu. Men shularni o'qib bilib ham, yo, men buni bir tanqid qiluvdim deb o'tirishim kerak. Unda men bo'lmayman, unda men ablaq yigit bo'laman, xudbin yigit bo'laman. Men jurnalistman, men ham hamma qatori xatolar qilishim mumkin va bu xatolarni mana aytayapman sizga, mana hamma muxlislarim to'g'ri tushunyapti. Furqat Anvarjonovich Isroilov yozadilar. Komil Allamjonov kelajak mevasi. Men bunga qo'shilaman. Men qo'shilaman. Karim Bahriyevday hur fikrli 27 yil ko'chada yurgan yigitlarni yoniga olgan ekan, demak, haqiqatan u kelajakning mevasi. Komil Allamjonov. Hali Karim Bahriyevni qadriga bu jamiyat hali yetmadi hali. Yetishimiz kerak biz. Karim Bahriyevga o'xshaganlarning qadriga. Mana Komil Allamjonov yetyapti. Demak, Komil Allamjonov timsolida davlat va hukumat demak uni qadriga yetishni boshladi. Mana qanaqa kadrlar kerak bugun. Mana Shavkat Mirziyoyevni islohotlarini, siyosatni odamlar qalbida ishonchli tuyg'ularni uyg'otadigan mana sizga 4 ta rahbar bor bugun. Sharof Ubaydullayev, Abdusayid Kuchimov O'zbekiston axborot agentligining bosh direktori, Sharof Ubaydullayev Nuroniy jamg'armasini rahbarini o'rinbosar, u kishi o'zini o'rinda emas. U kishi o'z sohasiga rahbar bo'lish kerak. Mayli, bu endi prezidentni nimasi? Prerogativa deydi rus tilida. Komil Allamjonov O'zbekiston axborot va matbuot agentligi bosh direktori. Bemalol bu kishini ham bugun biz Shavkat Mirziyoyevni siyosatini odamlarga to'g'ri tushuntirayotgan juda kam sonli oliy rahbariyat mulozimlari safiga kiritishimiz mumkin. Hozircha mana shu 3 kishi. Abdusayid Kuchimov birinchi o'rinda. Sharof Ubaydullayev agar o'z sohasida bo'lsa, u kishi birinchi o'ringa chiqardi, aniq bilaman. Va Komil Allamjonov 3 ta. Ozda bu juda. 4-uncisini men sizga bugun erta aytaman. Ular Shavkat Mirziyoyevni xuddi o'ziday qalban shunaqa ishlar qiladigan odamlar va bu odamlar rahbar bo'lgan sohada o'sha sohada qilinayotgan ishlarni ko'rib, o'zbek xalqining ruhi ko'tariladi, prezidentga bo'lgan ishonchi ortadi. Davlat xavfsizlik xizmatining qo'liga hibs solingan muttahamlar nima qildi? Prezidentga nisbatan odamlarning ishonchini yo'qota boshladi. Nomma-nom aytaman hali. Men nomma-nom aytayapman. Qamalganlarni nomma-nom ular qayerda rahbar bo'lgan, qaysi upravleniya, bu upravleniya matbuotda, ideologiyada, san'atda kimlar bilan ishladi? Pafamilla hammasini aytayapmiz. Va yana davom etamiz. Men O'rmonali Urinovga minnatdorchilik bildirmadim. Minnatdorchilik bildirishim kerak. Yaxshi fikrlar uchun rahmat. O'zbekiston televideniyasi ko'rsatuvlari haqida sizga minnatdorchilik bildiraman. Garri Rahimyanga baribir rahmat aytaman. Furqat Anvarjonovich Isroilovga ham rahmat.
Anvar Boboqulov degan ukamiz yozibdi. Allamjonovni tinch qo'ying, normalniy bola. Biz ham normalniy bolaligini, bola emas, yigit. Normalniy yigitligini mana e'tirof etdik ukajon, rahmat. Adham Mirzayev bo deydilar. Ahmedjon Atajonov, barakalla Ismatjon, assalomu alaykum. Hamma gapingiz to'g'ri. Shu g'arlik to'g'ri. To'ppa to'g'ri g'arlik va o'g'irlik haqida baralla gapirdingiz. Ahmadjon Otajonov O'zbekiston prezidentining davlat maslahatchisiga birinchi o'rinbosar bo'lgan, Xorazm viloyat hokimliklarida rayon hokimlari bo'lib ishlagan, juda yaxshi, ko'ngli toza, iymon e'tiqodli inson. U kishi ham o'z jamiyatdagi o'rnini topib bir ishda ishlash kerak. U kishi juda yosh ko'tarilgan, juda yosh urildi. U ham nohaqlik bilan, tuhmat bilan urildi. Timur Alimovning shantaj va sabotaj san'ati qurboni bo'ldi Ahmadjon Otajonov va Mavlon Umrzoqov dohil bir guruh oliy rahbariyat mulozimlari. Rahmat Ahmadjon aka. Dilfuza Jurayeva yozadi. Haqiqat egilsa ham sinmaydi. Bular hammaga so'zini o'tkazib o'rganib qolgandi. Endi chidolmayapti. Bularni oshiga zahar tushdi-da, hazm qilish qiyin bo'lyapti. Ismat aka, sog' bo'ling. Dilfuza Jurayeva, omon bo'ling singlim. Abubakir Xudoyqulov, menda bir taklif bor. Oddiy xalq so'zidan oddiyini olib tashlash kerak. Shunday xalq desa ham bo'laveradi. Agar xalq oddiy bo'lsa, nima qolganlar yuqori xasta zadagonlarmi? Shuhrat Ashurov, Hasan aka, meni saytimni ko'rsangiz, meni masalan bilan bitta ko'rsatuv tayyorlasangiz. Shuhrat Ashurov, Buxoro. Hasan akaga kim ekan u? Ismat aka deyish kerak edi. Hasan akangizga ayting bo'lmasa. Kim bo'lsa u Hasan akangiz? Tak. Asadbek Hamzayev, yashang Ismat aka, xalq ko'nglidagi gaplarni gapiryapsiz. Hasan Yuldoshev, salom Ismat aka. Abubakir Xudoyqulov, nafaqat Gugushaning, butun oilaning o'g'irlagan pullarini mamlakatga qaytarish kerak. Islom Abdug'anich Karimovning 27 yil olib borgani teskari siyosatiga ochiq baho berib, xalqqa haqiqatni bildirish kerak. Barlas Turan, yashang. Yulduz Oripova, bravo Ismat aka. Abdulla Oripov qizlariga ham bravo. Sherzod Murodov, assalomu alaykum Ismat aka. Asilbek Tog'asharov, salom. Tohirjon Shermatov, yashang Ismatjon. Yodgor Bektayev, qizini so'kmanglar, u yoshku, aybi yo'q, qo'lidan nima ish qiladi, kelardi. Sardor Turopov, assalomu alaykum aka, charchamang, sog' bo'ling. Shuhrat Ashurov, salom Ismat aka, men bilan bog'lana olasizmi? Bog'lana olmayman akajon, vaqt yo'q, vaqt. Raya Otaboyeva, bor ekansizki Ismat aka, bu chiqishingiz butun jamoatchilikni haqiqatni to'g'ri idrok etishiga xizmat qiladi. O'zbekistonda shu paytgacha hech kimga qo'llanilmagan uy qamog'i jazosi onasiga qo'llanilganligini kichik xonim yaxshi biladi. O'zlaridan boshqalarni qurt qumisga deb qaraydi. Yon iymon va islom onalarini jinoyatchi deb bilmaydilar, talon tarojini tabiiy hodisa deb biladilar. Biladigan g'oyalari o'zgarmaydi. Jinoyat albatta jazolanishi kerak. Raya Otaboyeva singlimizni fikrlariga men qo'shilaman. Gulnora masalasidagi o'sha maqolalarning savollari, javoblarini biz ertaga 20 minutlik yana bir dastur qilamiz va bu fikrlarni yana davom ettiramiz. Hozir men vaqtimizni yo'qotmoqchi emasman, lekin Raya Otaboyeva singlimizga bu kishi Rossiyada, po-moyimi, rahmat aytaman. Gari Rahimyan, salom Ismat Mahmudovich. O'g'irliklar qaytarilishi kerak, o'zi albatta qamalishi kerak. Oddiy odamlar arzimas narsa uchun qamalib ketishyapti-ku. Gari Rahimyanning umuman fikrlarida odamni o'ylantirib qo'yadigan gap so'zlar bor. Gari Rahimyanning fikrlari juda to'g'ri. Alisher Tojiboyev, onang dushman, vahshiy odam deb yozayaptilar. Qiziga aytyapti Gulnorani, onang tirik ko'mib qo'ygan oilalar bor bu dunyoda deyapti. Haqiqatdan endi juda ko'p odamlarni umrini xonavayron qilgan Gulnora. Ularga rahm shafqat qiling istasangiz, lekin ular tufayli
fohishalik qilib butun dunyo bozorlariga chiqib ketgan millionlab o'zbek ayollari, yuz minglab, mayli keling sal pasaytiraylik, ko'z yoshi ohu nolasi uchun kim javob beradi? O'zbek yigitlari millionlab, bu yerda men 100% haqman, millionlab o'zbek yigitlari, erkaklari xotin bola chaqamni boqaydi, farzandlarimning nigohiga tik qara olay deb, ular pul so'rasa, pul yo'q bo'lsa ota qanday holga tushadi? Balog'atga yetgan bir qizi pul so'rasa, pul bera olmasa, u qiz ertaga kimlardan borib so'rash mumkinligini o'ylab qanchalar qiynaladi? Bu o'zbek oilalaridagi oddiy bir dramatik holatlar ota-onalarning qalblarida tug'yon uradigan armonlar bular. Nega shular haqida o'ylamaymiz-da biz Gulnoraga va uni farzandlariga rahim shafqat qilgimiz keladi birdaniga? Adolatsizliklarni yo'qotish uchun adolatsizlik qilgan odamlarni jazolash kerak. Podvalga, podvalga, podvalga. Boshqa iloji yo'q. Bu yerda Mirbotir aka juda rahmat, Mirbotir Mirabdullayev men bilan tushgan suratlarini yo o'zlar yo Facebook qo'ygan bilmadim. Yarat что моим другом по ФБ является Исматхушев, очень известный журналист узбекской аудитории. Он на своих страницах поднимает актуальные темы для узбекской общественности. Он подает свои материалы в доступной и увлекательной форме. Поэтому я нашему соотечественнику, живущему в далекой Канаде, желаю крепкого здоровья, семейного благополучия и больших творческих успехов в своей деятельности. Я поддерживаю его смелые журналистские расследования. Мин рахмат сизге, Мирбатыр ака. Манам сизге яхши билмас экенман, мана. Катта рахмат. Роза Атабаева, действительно он смелый журналист. У него передача заслуживает стабильность в стране. Исмат ака, желаю вам крепкого здоровья, ждем вас на родине. Рахмат, Рая Атабаева. Катта рахмат сигилим. Ва жуда катта рахмат, Мирбатыр Мирабдуллаев. Я памятник воздвиг себе нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он главою непокорный Александрийского столпа. Пушкин. Мен қол билан тиклаб бўлмас ҳайкал қўйдим ўзимга. Hozir men bu she'rda aytsam maqtanchoq, ahmoq deydi ko'plari. Men Pushkin o'qiyapman xolos. Kimdir buni mening nomimdan yozilgan she'r deb qabul qilsin, mayli maqtanchoq desin, lekin men Aleksandr Sergeyevich Pushkinni o'qiyapman. Yana bir bor rus tilida fikr yozgan do'stlarimga Mirbotir Mirabdullayev va Raya Ataboyevalar sharafiga men bu she'rni o'qidim rus tilida. Aziz do'stlar, Tohir Mirzayev yozadilar. Haqiqiy jurnalist sifatida Ismatxushovni tan olaman. Bu jurnalist o'ziga yoqmagan mavzu bo'yicha ham demokratlik qila oladi. Ilojimiz yo'q aka. Abdurazzoq Sodiqov yozadilar. Iqtisodiyotimizni keskin bir necha barobarga oshirilishida hissa qo'shadigan mard insonlarni tumandagi aksariyat hokimlar yoqtirmaydi. Dushmani sanaydi. Siz keraksiz Ismat aka. Dushman sanaydi. O'zbekiston xalqiga deyaptilar Abdurazzoq Sodiqov. Men ham nazarimda kerak bo'lsam kerak deb o'ylayman o'zbek xalqiga. Ismat aka, O'zbekistonda chiqadigan gazetalarni olib o'qisangiz, boshidan oxirigacha kitobdagi hikoyalarni oldi qochdiga ko'chirib qo'yadi. Bo'ladigan narsalarni yozib chiqarishmaydi, Hasan Yo'ldoshev yozadi. Komiljon G'aybullayev, siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan kishi ko'p yozganlarini o'qidim. Ukasi Torontoda ekan, o'shanga so'rayapti sizdan nomeringizni. Asadbek Hamzayev, rahmat Ismatga e'tiborlar uchun. Ranjigan bo'lsangiz uzr, eshitirishlar zo'r ketyapti. Faqat muloqot oxirgi payt kamaydi. Bu gapingizni amalga oshirdik. Komiljon G'aybullayev,
meni so'rayotgan yigit ukam Torontoda deydi. Men ukasini borib ko'rishim kerak, bilaman. Meni vaqtim yo'q, uka. Bu yigitlar, bu o'shalarni kimligini mayli qo'yavering. Bularni men mayli endi hozir bu yerda aytib o'tirmayman. Kutilmaganda shu haligi qilib ukasi Torontoga kelishdan oldin nimaga haligi qilmaydi? Kelgandan keyin bizni vaqtimiz yo'q, men 24 soat yetmaydi. Men kimnidir ukasini borib qattadir ko'ra olmayman, ukajon. Men pensiyada bo'lganimda edi, vaqtim bekor bo'lsa, u boshqa gap. Ko'rib turibsizlar-ku, mana hozir soat 2 bo'ldi. Soat nechchi bo'ldi? 1 bo'ldi, hozir tugatishim kerak dasturni. 12 da boshlavdik. Tungi 1 bo'ldi. Hozir yana 2 ta dastur qilishim kerak. Chunki men hozir yana aytadigan gaplarim bor sizlarga. Agar bola chaqalarim yo'q, otasiz endi dam oling dadajon demasa, men hozir yana sizlar bilan gaplashishim kerak. O'ylardimki, nomingni sening takror etmas endi tillarim. Necha kunki qumsab vaslingni yo'llaringda oqmas unlarim. Men beparvo yayrab arshimda sen uchun ham yurardim shodon. Nechun paydo bo'lding qarshimda? Yana kabob bo'lsinmi bu jon? Yana qo'shiq aytaymi ingrab? Yana hijron bo'lsinmi ishim? Istamayman hasratim tinglab do'stlarimning mayus yurishin. Senga derman alvido endi. Oh, netay kim so'ng vidodir bu marhumlardan farqimiz shulki tirik turib ajradik mangu, dedi Abdulla Oripov. Tirik turib hech kimdan hech qachon ajramang. Bahoringiz muborak bo'lsin aziz vatandoshlar.